48 sotixli dachamizni kompaktni dacha so'raganligi bir qavatli binoyimizga tushgan. Ko'rayotganingizdek G-obrazni bo'lib, kiruvishdan boshlab hozir sizlarga video obzorini qilib beraman. Kiruvish vhodnoy avtomatik darvoza qo'yilgan, yonida bu yerda eshigimiz qo'yilgan. Shunda kirishimiz bilan yozda o'tiradigan joyimiz va bitta mashina uchun joyimiz qoldirilgan. Bu yerda keyin o'ng qo'limizda stol-stul zonamiz. Keyin shunda stol-stul zonamizning yonida bo'lsa, bu yerda yozgi oshxonamiz, moyka, o'choq, qozon, barbekyu zonamiz va kattaroq o'choq qozonimiz ham bu yoq tarafda qo'yilgan. Keyin kirib kelishimiz bilan shunda to'g'rimizda bo'lsa, katta basseyni zonamiz qilingan. Bassen ko'rayotganingizda bitta katta bassen, o'rtada bo'lsa shunda kichkinagina jakuzimiz qilingan. Keyin bu yoqda qishki basseynimiz ham joylashgan. Qishki basseynimizga alohida kirishimiz qoldirilgan. Asosiy binoimizga kiradigan eshigimiz va bu yon tarafda ham kirish uchun katta-katta eshiklarimizni qoldirib ketilgan. Bu yozgi oshxona tarafimizdan ham kirsa bo'ladi. Endi hozir men sizlarga planirovkamizni bitta ko'rsatib, tanishtirib o'taman. Zo'r qilingandek dachamizda mana bir yoq tarafimizda panoramali eshik, bu tarafimizdan ham kirsa bo'ladi. Kirishimiz bilan oshxona, oshxonamizni ko'rayotganingizdek bemalol ovqat shunda tayyorlab, yonida ovqatlanib o'tiradigan joyimiz qilingan. Keyin bu yon tarafimizda bo'lsa divanni zona. Ko'rayotganingizdek divanni burchak qilingan va shunda divanni burchagimizni ro'parasida bo'lsa, bu yerda televizorimiz qo'yilgan, PlayStation, karaoke, hamma oborudovaniyalarimiz qo'yilgan. Bu yon tarafimizda panoramali oyna, lekin kirish yo'q. Endi spalnalarimiz tarafga o'tiladi. Shunda spalnalarimiz tarafga ham bemalol alohida kiradigan vhodimiz bor. Ko'rayotganingizdek, bu yerda vhodnoy eshigimiz, bu yerda ham kirishimiz bilan o'zini встроенный mebellarimiz qo'yilgan va kirib kelishimiz bilan o'ng qo'limizda bitta spalnamiz joylashgan. Spanlamizni oynalari ko'cha tarafga qaragan, keyin bu spanlamizning ichida o'zini sanuzeli dushvayasi bilan joylashgan. Shunda kirib kelishimiz bilan chap qo'limizda bo'lsa bolalar uchun mo'ljallangan yotoqxonamiz. Oynalari ko'rayotganingizdek panoramali dachamizni ichkari tarafiga qaragan. Keyingi xonamiz bu obshiy sanuzelimiz joylashgan bu yerda. İkinci qavatimizda ham bitta spanlamiz joylashgan. Buni oxirida men sizlarga ko'rsatib o'taman. Keyin shunda oshxonamizdan zimniy basseynimizni zonasiga o'tiladi. Shunda kirib kelishimiz bilan ko'cha tarafdan ham kirsa bo'ladigan eshigi qoldirilgan. Bu yerda o'zini sanuzel dushvayasi bilan joylashgan. Keyin albatta bassen bo'lgandan keyin o'zini turetski hammami joylashgan shunda yonida va shunda yonida bo'lsa saunasi ham joylashgan. Ham bassen, ham turetski hammam. Panoramali oyna hovlimizning ichiga qaragan va bu qishki basseynimizning zonasi. Ko'rayotganingizdek juda chiroyli. Qishki basseynimizga ham alohida eshikdan shundoq kirsangiz bo'ladi. İkinci qavatga chiqishimiz bilan bu yerda mana shunaqa o'zini встроенный shkafi qo'yilgan va bu bitta bolalar uchun mo'ljallangan xonamiz. Bu xonamizni ko'rayotganingizdek oynalari mana shunaqa burchakli oyna qilingan va dachamizdan manzarani ko'rishingiz mumkin. Shunda tog' yon bag'irlariga qaragan va bu xonamizni bo'lsa o'zini bitta garderobni xonasi bor. Bu obyekt sotilyapti, biz reklama qilib berdik. Reklama asosida joyi egalaridan ko'rayotganingizdek kompaktni dacha so'raganlar yoki qidirganlar bo'lsa, idealni taklif. Mana shu telefon nomerlarini yozib qo'yaman. Bemalol bizani nomimizdan murojaat qilib yuborasizlar. Foydali reklama sizlar bilan Real Estate Murod.